Mana, akalar, qutuldik va nihoyat topshirdik desa ham bo'laveradi. O'zi tugadi ish. Mana bu yog'i чётко, xudo xohlasa, inshaalloh. Bu yog'ini boshqa odam qilgan, biz qilmaganmiz. Mayerlar biz qildik lekin. А так, chiroyli chiqqan bo'lsa, layk bosing, chiroyli chiqmagan bo'lsa, o'tkazib yuboring. Videolarimizni qalay, yaxshimi? Bular betinglar chiqib qolmasin endi, yetib qolib. Bu yerdan boshlab mana yoqqacha bo'ldik. Falonchalar shahidlanib o'tiribdi. Shahidlanib yaxshi bolalar, mayt buzib o'tibdi. Va iflos, maytda qolib ketibdi ish. Xudoyim. Bo'pti, endi mana o'zi qilib olar ekanda. Chiroyli qilib qo'ydik. Xullas, shunaqa obyektlar. Murojaat bo'lsa, nomerlarim bor. Mana shu videolarimni ko'rib mobaynida chiqaverasizlar aloqaga chiqish kerak bo'lsa. 524 34 13 nomerimiz. Nomerlarimiz o'sha akalar. Xizmatlar bo'lsa telefon qilaverasizlar, pulini kelishib.